Do'stlar, assalomu alaykum. Bizni YouTube'da kuzatib borayotgan obunachilarimiz, dehqonlarimiz, mana sortlarimiz, yangi sortlar, xudo xolasa bular Turetskiy nektarning 3-sorti. Mana ular 1-sort, mana tayida qolib ketgan. Mana 2-sorti. Bular hammasi danegidan ajraydi. 3 xil sorti bor. Ertaki, o'rtaki hamda kechki. Bu sentyabr oyigacha turaveradi. Bugun 15-avgustda mana 2 yoshli daraxtimiz so'ganini qaranglar. Necha kilo yuk bor deb o'ylaysizlar. Mana bu tomonga ham olib keling, bitta bas. Bu tomonlarda ham bular uzilib bo'lgan, bular 2-sortlari mana. Bu 1-sortlari mana mevasi so'ganini qaranglar. Mana mevasini 2-yoshda so'ganini qaranglar. Mana bu tomonga ham olib keling, bu tomonda ham bor. Mevalarni qaranglar, o'ta go'zal holatda qaranglar. Kalibrlarni, hozir baklari bilan ko'rinmayapti. Bu tomonda yana uni tekshirishni ham bitta ko'rsatib bog'imiz juda katta Toyota bu. Ichida har xil chopqonlarimiz bor. 1-chi, 2-chi, 3-chi. Mana. Holatlarini qaranglar, o'ta go'zal holatda mana. So'ganini qaranglar, chopqonini. O'ta mehr bilan 2-yoshda. Xudo xolasa keyingi yilga bular eng oz so'gani 25 kilo, 30 kilo soladi. Hozir mashinada ham kamida 10 kilodan oshiq mevasi bor. Mana. O'ta kalibrlar, mana bir donasini ko'rsataylik mana. O'ta go'zal bular artilgan holati, bu artilmagan holati. Kimga shunaqa yangilik sortlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlar qoldirib qo'yamiz. Albatta buni yangilik sortlarni chirinkasi, kaltagidan kerak bo'lsa, nomerlar qoldirib qo'yamiz. Albatta kaltalari bor, sotiladi sotuvda. Mevalariga ham aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, like bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Dehqonga ham bittadan kommentariyaga yozib o'tib ketamiz. Dehqonga omad deb, dehqon akamiz o'ta mehr bilan qaragan. Bog'imiz ham zo'r katta bo'lyapti, xudo xolasa ko'z tegmasin. Mana shunaqa yangilik sortlar, xudo xolasa ekib ko'paytirib qo'yamiz. Nomerlar qoldirib qo'yamiz. Like bosib obuna bo'lib qo'yamiz.